assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz xonanda lola Yo'ldosh va endi xonanda emas aksincha endi u elchi etib tayinlandi xonanda lola Yo'ldosh va 14-16 noyabr kunlari toshkentda bo'lib o'tadigan UNESCO ning erta yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berish bo'yicha ikkinchi butun jahon konferensiyasining elchisi etib tayinlandi kecha 12 oktyabr kuni maktabgacha ta'lim vaziri o'zbek xonandasi elchilik sertifikatini topshirdi va lola yo'ldosheva tasodifiy tanlov emasligini ta'kidladi bu tasodifiy tanlov emas negaki maftunkor xonandamiz bu vazifa uchun munosib nomzod vazirligimiz o'z faoliyatini boshlagan dastlabki davrda tashkil etgan tadbirlarimizdanoq lola biz bilan birga menimcha lola bizning vazirlik tizimimizdagi eng go'zal va maftunkor qiyofa deydi vazir uch farzandning onasi bo'lgan lola Yo'ldosh va o'zining instagram sahifasi orqali konferensiya elchisi bo'lish u uchun mas'uliyatli va muhim vazifa ekanini aytdi do'stlar hayajon va quvonch ela sizlar bilan muhim yangilikni bo'lishmoqchiman men UNESCO ning erta yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berish bo'yicha ikkinchi butuni jahon konferensiyasining elchisi bo'ldim menga bildirilgan ishonch uchun maktabgacha ta'lim vazirligiga minnatdorchilik bildiraman men uchun bu katta mas'uliyat va muhim missiya umid qilamanki yuqori daraja va keng miqyosdagi bunday anjuman kuzatuvchilarimni maktabgacha ta'limning mamlakatimiz uchun alohida ahamiyatga ega ekani ishontirishga yordam beraman o'zbekiston bu yil global voqealar xaritasida muhim nuqtaga aylandi men g'urur bilan maktabgacha ta'lim sohasi rivojlanishi uchun dunyoga yangi turtki beradigan jamoa a'zosiga aylandim deydi u eslatib o'tamiz joriy yilning fevral oyida o'zbekiston va qoraqalpog'iston xalq artisti operachi jenisbek piyazov maktabgacha ta'lim vazirining maslahatchisi etib tayinlangandi